Qur'on tartili. Boshlang'ich Qur'on ta'limi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi anzala ala 'abdihi al-kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، عزيز قرآن مخلصلر، الله سبحانه وتعالى مرحمة بلن منا قرآن سورة لرغة باغشلنغن درسمزنين نوبت تجيس فلق سورة سيغة باغشلنغن suhbatimizni ham boshlab oldik. Bu oy Rabiul Avval oyi. Rabiul Avval oyida ulamolarimiz siyrat fanini o'rganishga, Rasul akram alayhisalotu vasallamning hayotlarini yana ham chuqurroq tadqiq etishga alohida e'tibor berib kelganlar. Biz ham mana shu ma'noda o'zimiz olib borayotgan bu ilmiy harakat, ilmiy mavzu jihatidan kelib chiqib, bugun suhbatimizda Falaq surasini o'rganishdan oldin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning qiroatlari haqida qisqacha to'xtalmoqchimiz. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilgan: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La tuharrik bihi lisanaka lit'ajjala bih. Inna alayna jam'ahu va Qur'ana." Ibn Abbas radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadisda aytiladi. Rasul akram alayhisolatu vasallam dastlab vahiy bo'lgan kezlari nozil bo'lgan suralarni unutib qo'ymasligi uchun vahiyga ketma-ket takror qilar ekanlar. Shunda Alloh subhanahu va taolo mazkur oyatni nozil qilib, "Ey Muhammad alayhisolam, siz Qur'onni takror qilaman deb, Qur'onni o'qiyman deb vahiyga ergashib, tilingizni harakatlantirib shoshmang. Chunki Qur'onni qalbingizda jamlash va tilingizda qiroat qildirib qo'yish u bizning zimmamizda." deb Alloh subhanahu va taolo Muhammad sallallohu alayhi va sallamga mana shunday amr qilgan. Ushbu oyatdan tushunamizki, demak, Rasul akram alayhissalotu vasallamning qiroatlari ilohiy kuzatuvda, vahiy nazoratida, ilohiy ta'minot asosida bo'lgan. Xo'sh, o'sha ilohiy vahiy bilan quvvatlangan, nazorat qilingan, ilohiy vahiy bilan ta'minlangan o'sha qiroat qanday bo'lgan edi? Rasulimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlarini eshitishni orzu qilmagan kim bor? U zot alayhissalotu vasallamning tilovatlari qanday bo'lganikin? U tilovatni tinglash bizga ham nasib bo'larmikin degan o'yda, orzuda bo'lmagan ummat menimcha topilmasa kerak. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning tilovatlarini bu dunyoda tinglash bizga nasib bo'lmagan bo'lsa-da, Alloh tushlarimizda nasib qilishini umid qilamiz. Va oxiratda Muhammad sallallohu alayhi va sallam rasulimiz alayhissalomning tilovatlarini tinglashni albatta hammamiz orzu qilamiz. Allohdan so'raymiz, umid qilamiz. Lekin o'sha qiroatning ta'rifini bugun biz qisqacha bo'lsa-da qo'limizdan kelgancha o'rganish imkoniyatiga egamiz. Bu ham bizning, sizning, hammamizning baxtimiz hisoblanadi. Ana o'sha ma'noda payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlariga doir ayrim ma'lumotlarni siz azizlar bilan o'rtoqlashmoqchiman. Birinchisi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dona-dona qilib aniq-aniq talaffuz bilan o'qirdilar. U zot alayhissalotu vasallam shosha-pisha qiroat qilish, yoinki harflarni chaynab o'qish yo mana shunga o'xshash salbiy sifatlardan xoli, mukammal suratda qiroat qilardilar. Yala ibn Mamlakadan rivoyat qilinadi. Ummu Salama roziyallohu anhodan Rasululloh alayhissalotu vasallamning namozlari haqida so'raldi. Shunda u kishi, "Sizlar qayoqda-yu
o zotning namozlari qayoqda? O zot namoz o'qir, so'ng namoz o'qigancha uxlar. So'ng uxlagancha namoz o'qir. So'ng namoz o'qigancha uxlardilar. Tonggacha mana shunday bo'lardi. Dedilarda, so'ng payg'ambarimiz alayhissalomning tilovatlarini, qiroatlarini maqtab vasf qila ketdilar. Aytdilarki, o zotning qiroatlari harfma harf, aniq, aniq talaffuz bilan o'qirdilar. Demak, Rasul akram alayhissalotu vasallam shosha-pisha qiroat qilmaganlar. Yo'inki chaynab tilovat qilmaganlar, balki harflar, nutq tovushlari dona-dona ajragan holatda shoshmay tilovat qilardilar. Zotan Alloh subhanahu va taolo o'z zotiga mana shunday qiroat qilishni buyurib, "Varattilil Qur'ona tartila", Qur'onni tartil bilan dona-dona qilib o'qi deya amr etgan edi. Rasululloh alayhi salatu vasallamning qiroatlari g'unna mad kabi qoidalarni nihoyatda go'zal tarzda ado etilgan suratda borardi. Qatodadan rivoyat qilinadi. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan Rasululloh alayhi salatu vasallamning qiroatlari haqida so'raldi. Shunda u zotning qiroatlari cho'ziq edi dedida uning misolini ham ko'rsatib berdi. Bismillahirrohmanirrohimni bismillahni cho'zib, arrohmanni cho'zib, arrohimni cho'zib o'qib berdi. Bu rivoyat Imom Buxoriyning sahihlarida kelgan. Bu hadisning sharhida ulamolarimiz asosan 3 xil fikrni aytganlar. Ya'ni cho'ziq deganda nima nazarda tutilgan? Cho'zib o'qirdilar deganda nima nazarda tutilgan degan savolga ulamolarimiz izohlaydilar. Bir guruh ulamolarimiz aytadilarki, bu yerda bismillah, arrohman, arrohim degi madlarni, tabiiy madlarni o'sha kerakli miqdorda cho'zib o'qiganlari tushuniladi, deyiladi. Yana ba'zi birlari o'sha oyatlarda bismillah, arrohman, arrohim deb vaqf qilganda cho'zib vaqf qilgan bo'lsa kerak, mana shuni demak, tobiinlar naql qilyapti degan ta'birni ham aytadi. Lekin ko'pchilik ulamolar va shorihlarimiz bu yerdagi cho'ziq degan iborani, cho'ziq degan so'zni shoshmay, bemalol, shoshmasdan ohistalik bilan tilovat qilardilar deb izohlashgan. Bundan kelib chiqadiki, Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytmoqchiki, Rasululloh akram alayhissalotu vasallam Qur'on o'qiganlarida masalan bismillahirrohmanirrohim deb boshlab ketmardilar. Balki bismillahirrohmanirrohim deb mana shu tarzda ohistalik bilan shoshmasdan tilovat qilar ekanlar. Rasulimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlari xususida gap borganda, u zotning qiroatlarini ta'rifida kelgan eng mashhur hadislardan biri Ummu Salama roziyallohu anhoning quyidagi rivoyatlarini eslash joiz. Rasululloh alayhissalotu vasallam har oyatda to'xtab, oyatlarni ajratib o'qirdilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning qiroatlarini Ummu Salama roziyallohu anha ta'riflab turib, Rasululloh akram alayhissalotu vasallam oyatlarni ajratib, dona-dona o'qirdilar deb turib, misolini ham aytadilar. Alhamdulillahi robbil alamin derdilar, to'xtardilar. Arrohmanir rohim derdilar, to'xtardilar. Maliki yawmiddin derdilar, to'xtardilar va hokazo. Bu hadisni Imom Termiziy, Abu Davud va Imom Hokim, Imom Ahmadlar rivoyat qilgan. Ushbu hadis sharifda Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning oyatlarini dona-dona qilib, ajratib tilovat qilish odatlari ekani alohida ta'kidlanadi. Mana shu mavzuda men qisqacha to'xtalmoqchiman. Bu borada sababi ba'zi bir kishilarimizda turlicha tushunchalar bor va qadimdan ulamolar o'rtasida ushbu oyatlarning har birida to'xtash yoki to'xtamaslik masalasida uch xil yondashuv bor. Bir guruh ulamolarimiz o'sha qiroat imomlaridan keladi bu naqllar. Oyatlarda lafziy bog'liq joy bo'lsa, ya'ni bu degani grammatik jihatdan, til qoidalari jihatidan bir-biriga bog'liqlik bo'lsa, masalan, sifat bilan mavsuf, ega bilan kesim,
hozirgi bizni tilshunosligimiz atamasi bilan aytganda, yoyinki aniqlovchi bilan aniqlanmish kabi so'zlarning birikmalari bir-biriga o'ta bog'liq bo'la turib, o'rtada oyat yakuni ajralishi kelgan bo'lsa, ana o'shanday oyatlarni ulab o'qishni tavsiya qilishadi. Masalan, sura Fotiha. Fotiha surasida Alhamdulillahi robbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin da ana o'sha grammatik qoidalar to'la to'kis yakun topadi. Lekin Alhamdulillahi robbil alamin arrahmanir rahim deb o'qisak, arrahmanir rahim robbil alaminga sifat bo'ladi. Sifat bilan mavsuf asli tilning qoidasida bir-biriga tutash bo'lish kerak deydi va mana shu fikrni yoqlaydigan ulamolar bor. Qiroat imomlari orasida mana shu mazhabni tanlagan yo'nalishda masalan eng mashhurlari imomi Sijovandi hisoblanadilar. Ikkinchi guruh ulamolar, ikkinchi guruh qiroat imomlari bular har oyatda to'xtash mazhabini tanlaydilar va bu mazhabni tarafdorlari qadimdan ko'pchilikni tashkil qilib kelgan. Ayniqsa qiroat ilmining eng peshqadamlari, eng aytaylik daholari aynan mana shu fikrni yoqlaganlar. Masalan, imomi Abu Amr ad-Doniy, imomi Shotibiyning bobokalon ustozi hisoblanadi. 7 qiroat bo'yicha yozgan kitoblari butun dunyoga mashhur. Imom Shotibiyning o'zlari ham qiroat borasidagi daho yagona shaxslardan hisoblanadi va u kishi ham har oyatda to'xtash tarafdori bo'lganlar. Qiroat ilmi borasida Imomi Azam desa arziydigan buyuk allomalardan Muhammad ibn Jazari rahmatullohi alayhi ham har oyatda to'xtash fikrini, mazhabini tanlaganlar va mana shuni yoqlab o'z dalillarini keltirganlar. Imom Abu Amr ad-Doniy mana shu bu boradagi qiroat imomlari, ulamolarning fikrlarini keltira turib, oxiri xulosa aytadiki, hammasidan ko'ra menga Nabiy alayhissalomning sunnatlari ma'qul, ana o'sha menga yoqimliroq dedilar. Uchinchi guruh ulamolari bor. Uchinchi guruh ulamolari o'zi 98% deylik, ikkinchi mazhab ulamolari bilan ham fikr. Ya'ni har oyatda to'xtash tarafdori hisoblanadilar. Faqatgina sanoqli oyatlarda. Avvalgi oyatda to'xtalgan taqdirda ma'no tugal bo'lmaydigan darajada, yoki keyingi oyatning o'zidan boshlansa, ma'no chiqmay qoladigan darajada oyatlar bir-biriga bog'liq bo'lgan o'rinlar bor. Bular barmoq to'lmaydigan darajada sanoqli Qur'oni Karimda. Faqat mana shu joylardagina oyatlarni vasl qilib ulab o'qiymiz, vaqf qilmaymiz. Qolgan joylar hammasida u mavsuf sifat bo'ladimi, mubtado xabar va hokazo bo'ladimi, ularda vaqf qilaveramiz degan fikrni tanlaganlar. Bu mazhab ulamolari ham ko'pchilikni tashkil qiladi. Ayrim qiroat imomlari mana shu yo'lni tanlaganlar. Jumladan biz olgan ta'limda ham mana shu mazhabga moyillik bor. Masalan, Baqara surasida A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Kazalika yubayinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun fi dunya wal akhirah. Shu tatafakkarun oyatda oyat tugaydi. Fi dunya wal akhirah alohida oyat. Lekin fi dunya wal akhirahni o'zidan tilovatni boshlasangiz, ma'no anchayla tushunarsiz bo'lib qoladi. Shuning uchun la'allakum tatafakkarun fi dunya wal akhirah deb vasl qilib to'xtaladi deyiladi. Bittasi shu. Yana bittasi pastroqda G'ofir surasida min dunillah kalimasini oldingi ta'buduna min dunillah deb to'xtash tavsiya qilingan. Uchinchisi masalan favaylul lil musallina allazina hum an salatihim sahun. Ma'un surasidagi mana shu ikki oyatni qo'shib o'qish masalasi, buni inshaalloh Ma'un surasida bayonini qilamiz. Demak, uchala mazhabning ham o'z tarafdorlari bor, o'zlarining uslublari, ta'limlari, dalillari bor, lekin qiroat ilmi imomlari, qiroatning eng yetakchi kishilari haliga aytganimizdek har oyatda to'xtab vaqf qilib o'qishni yoqlaganlar va bunga hadisdan mazkur hadisni dalil qilganlar va boshqa fikriy dalillar ham bor. Jumladan Qur'oni Karimning oyatlarida o'zi to'xtashlarda qofiyadoshlik bor. Saja deb qo'yadi. Fosilalarda to'xtashlikda o'xshashlik bor.
Agar vaqf qilinmasa, ana o'sha o'xshashlik ifoda topmay qoladi. Masalan, alhamdulillahi robbil alamin nun bilan tugagan bo'lsa, arrohmanir rohim min bilan tugagan. Nega arrohmanir rohim, rohim nuniga masalan karim ham keltirish mumkin. Masalan, rashid ham aytaylik azim, azim ham tushmaydi. Xo'p, aytaylik aziz. Masalan, arrohmandan keyin masalan al-aziz kelishi ham mumkin edi, lekin nega ar-rohim keladi desa, chunki burun undoshlari bir-biriga qofiyadoshlikni ko'taradi deyiladi. Yana suralarda bu narsani yaqqol ko'rishingiz mumkin. Masalan, o'tgan gal o'rgangan suramiz Qul a'udhu bi robbin nas. Mana shu surada har bir oyatning so'ngi an-nas kalimasi bilan tugagan. Agar an-nas bo'lmaganda ham الذي يوسوس في صدور الناس تن oldingisi demak min sharil waswasil khannas al khannas demak unda ham nas harflari bilan yakunlanyapti. Suralarning ko'pida bu narsani ko'rish mumkin. Yana bir ochiq misol keltiriladi. Qur'on Karimda Musa va Harunning Robbisi degan ma'nodagi oyat 3 joyda keladi. Robbi Musa va Harun. İkta joyda Robbi Musa va Harun deb keladi. Bir joyda Toha surasida Robbi Haruna va Musa keladi. Bi Robbi Haruna va Musa. Xo'p, narigi ikki oyatda Robbi Musa va Harun deb yakunlangan oyatlarda boshqa oyatlar mana shu un bilan mana shunga munosib keladigan yakunlovchi faslalar bilan tugagani uchun xuddi shundoq. Lekin Toha surasi alfu maqsura bilan tugaydi ko'proq. Tuva siwa, masalan, awha, shunga munosib bo'lishi uchun Qur'on Harun va Musani, Musa va Harunning tartibini almashtirdi. Qur'oni Karim mana shu oyani qildimi? Demak, Qur'on oyatlaridagi yakunlanishda ana o'sha qofiyadoshlikni aks ettirishning ahamiyati bor. Shuning uchun deydi ulamolarimiz, masalan, An-Najm surasini oladigan bo'lsak, yarim bet, yarim bet aytadi 7-8 qatorlab oyatlar bir-biriga nahviy jihatdan, grammatik jihatdan bog'liq. Ularni o'laydigan bo'lsangiz, suradagi haligi yakunlashdagi bir xilliklar tamom yo'q bo'lib ketadi. Bu esa Qur'oni Karimning mo'jizligiga dalolat qiluvchi eng buyuk sifatlardan, xususiyatlardan Qur'onni mosuvo qilishga olib keladi deydi. Ana o'sha fikrni yoqlovchi ulamolarimiz. Shuning uchun qisqa qilib aytganda, bu bahsni ko'pchilikka e'lon qilib qo'yayotganim, bu mavzuda ko'p joylarda qorlarimiz o'rtasida va ba'zan afsuski qiroat ilmiga aloqasi bo'lmagan odamlar tomonidan bu mavzu ko'tarilib, ba'zi bir kishilarni tashvishga solayotgan holatlarda xabardormiz. Shu bois bizga savollar kelib turadi. Ana o'shalarga umumiy javob bo'lsin degan ma'noda mazkur hadis sharhi sifatida bu mavzuni siz azizlarga yoritib o'tmoqchiman. Xo'p, demak xulosa qilib aytganimizda biz ham bizning ustozlar ham har oyatda vaqf qilish mazhabini tanlaganmiz. Mana shuni ma'qul deb bilamiz. Faqatgina haliga aytganimizdek 3-chi mazhab ulamolarining fikrlarini yoqlagimiz keladi ba'zi o'rinlarda. Chunki ba'zi oyatlarda mana shu narsaga zarurat bor. Demak, xulosa qilib aytsak, 3-chi mazhab ulamolari faqatgina o'ta qattiq bog'liq bo'lgan oyatlardagina bu oyatlar qaytarib aytaman, 3-4 ta joyda keladi xolos. Shulardagina vasl qilib qolgan joylarda, vaqf qilib, vasl qilib qolgan joylarda har oyatni vaqf qilib o'qishni demak, ma'qul deb bilamiz. Va bizning olgan ta'limimiz mana shu mazhabga asoslangan. Endi Rasul akram alayhissalotu vasallamning qiroatlari borasidagi qolgan ma'lumotlarni keyingi suhbatimizda davom ettirsak-da, bugungi sura Falaq surasini o'rganishga kirsak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد إذا حسد Xo'p, endi ushbu surada ko'pchilikda sodir bo'ladigan kamchiliklarni qisqacha eslab o'tsak. Xo'p, bismillahir rohmanir rohimni yana ta'kidlab aytaman. Ko'pchilikda ro'ni ko'paytirib, takrir sifatini orttirib yuborish holatlari kuzatilyapti. Bismillahir rohmanir rohim go'yo ro'ni döndürüp aytayotgandek harakat bo'lyapti, lekin bu aslida xato. Bismillahirrohmanirrohim. Mana shunday ro'ni talaffuz qilganda tilni demak mahrajga yopishtirib qolish, ya'ni bir yo'l yopishtirish emas, mahrajda titrashini kamroq bo'ladigan holatda ushlab qolish degan gapimizga ahamiyat berish kerak. Mana shuni nazardan qochirmaslik kerak. Xo'p. Qul a'udhu. Ko'p odam a'udhu deyapti. A'udhu. A'udhu. Zalda til bosish esdan chiqmaslik kerak. Bi robbil falaq. Bani ikkalasini ham shaddali bo'lganda ikkita ba bor, ikkalasini ham jalangli aytamiz.
Falaq sözde köp adamda o'sha qofning ta'sirida falaq, falaq, la, fala qilib talaffuz qilish holati kuzatiladi. Qofning yo'g'onligi ta'sirida. Shuning uchun bunday o'rinlarda tajvid ulamolari alohida aytadilar: "Faraqiqan mustafilan min ahrufi." Mustafil harflarni doimo ingichka ayt. "Wal lafzu fi nazirihi kamithlihi." Bir undoshni bir o'rinda aytdingmi? Ana o'sha holatini doim saqlab qol, modomiki uni o'zgartirishga doir qoida bo'lmasa. Mana shu qoidalarni ta'kidlashdan maqsad tovushlar bir-biridan ta'sirlanishi bu bor narsa. Mana shundan demak ogohlantiruv ma'nosida yuqorida eslagan qoidalarimizni aytishadi. Mana shu o'rinda, shu aynan falaqu so'zida ham ana shunday xato ko'p takrorlanadi. Ko'pchilikda uchraydi. Falaqu. Demak bi robbil falaqu. Al-falaq. Qofning qalqalasi esdan chiqmaslik kerak. Shu bilan birga qofni ikkita qilib qo'yish ham xato. Bi robbil falaq. Bu qof ikkita bo'lib qoldi. Al-falaq. Go'yo qalqalani do'ndirayotgandek, ortiq bilan bajarayotgandek talaffuz qilishadi, lekin bunda qof ikkita bo'lib qoladi. Al-haq. Kalimasi bo'lsa, masalan, qof ikkita. Bunda shunaqa vaqf qilsak bo'ladi. Lekin al-falaq da qof bittami? Al-falaq. Mana shunday. Al-falaq. Bitta talaffuz qilishimiz kerak. Endi yana bitta kamchilik, mana shu falaq ta yoki keyingi so'zda xalaq va boshqa qof bilan yakunlangan so'zlarda vaqf qilinganda qofni sirg'altirish holati ham ko'p uchraydi. Al-falaq. Falaq. Aq. Bu ham xato. Qofning sirg'alishidan saqlanishimiz kerak. Xo'p. Min sharri minda mimning kasrasi to'liq chiqsin. Sharri da o'tgan safargi An-Nas surasidagi xatolarni yana bir eslab o'tamiz. Min sharri bu yerda ixfo qoidasi bor. Biz ixfo qoidasini hali o'tmaganmiz, lekin mana shu jonli ta'lim orqali buni o'zlashtirib olish imkoniyati bor uchun hozircha to'xtalmadik. İnşallah kelgusi darslarda tajvid darsimizda buni alohida o'rganib o'tamiz. Hozircha bilib qo'yishimiz kerak, bu yerda nun aniq aytilmaydi. Min sharri emas, min nun aniq aytmaysiz. Shinning talaffuziga nutq a'zolarini tayyorlagan holatda nun yashiriladi va g'unna ado etilgach shin undoshi talaffuz qilinadi. Lekin mana shu ixfoni qilishda ko'p odam yo ya undoshini talaffuz qilib qo'yadi. Min sharri, min sharri. Yo'q, bu xato. Min sharri. Ixfoingizni tinglagan odam hozir shinni aytadi deb taxmin qilsin. Xo'p. Sharri, sharri emas, sharri emas. Sharri. Ro ingichka. Sharri. Sharri degi kasra ham to'liq chiqishi kerak. Undan so'ng roda mana shu shaddali roda sirg'alish holatini ko'pchilikda kuzatdim men. Min shar shar sharri sharri mana shu sirg'alish hisoblanadi, bu xato. Sharri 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 mana shunday nunni roni sirg'altirmasdan talaffuz etishimiz kerak. Ma xalaqu kalimasida ma'ning mad maddini cho'zish esdan chiqmaslik kerak. Maholaq. Maholaq deb talaffuz qilib qolishadi. Demak, maholaq deb talaffuz qilish bu xato. Maholaq. Xolaq ota ham oldingi falaq al-falaq so'zidagi xato kuzatiladi. Xoloq. Xoloq. Lamni ham yo'g'on aytish. Bu ham xato. Lamning ikkala tarafidagi harf ham, xo ham, qof ham istilo undoshi bo'lgani uchun lam ham shunga moyil bo'lib til ketib qolish holati bor, lekin buning oldini olishimiz kerak. Xolaqu. Xolaqu. Ana shunday aytishimiz kerak. Wa min sharri wa min sharri g'osiqin. G'osiqin kalimasida ko'p odam sinning kasrasini chala aytadi. G'osiqin. G'osiqin. Yo'q. G'osiqin sinning kasrasi to'liq chiqishi kerak.
İza vaqab. İza vaqabda ham vavni yo'g'on aytish. Vaqab. Vaqab. Bu ham xato. Vaqab. Shu bilan birga vaqab ham emas. Taskilabning o'zidan. Vav bilamiz Qur'on ta'limida ikki labdan aytiladi. Vaqab. Vaqab. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ النَّفَّاثَاتِ كَلِمَسِدًا فَانَ شَدَّلِكْ اَيْتِشْ اِسْتَنْشِ قَبْ قَلَدِ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ deyip okuydu. Köp amma adamlarda güzeltkemiz bunu hem. O hem hata. Bunda sözlüğün manası tamamen buzulup gitmedi. شَرِّ النَّفَّ نَفَّ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ ثَانِ çözücü işten çıkıp kalırdı. Nefâdegi alif, thâdegi alif elbette telaffuz etiliş gerek. Toluk iki hareket buluş gerek. Nefâthâti, nefâthâti kebi hatalar sadırı bulmasını gerek. Aldı alınış gerek. وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ fil uqad da ayn unutilmasligi kerak va fil uqad deb lamni tebratish ham yaramaydi. Fil uqad keyin uqadda aynning zammasi ham to'liq talaffuz bo'lishiga e'tibor berish lozim. Fil uqad uqad zamma chiqmayapti. Fil uqad fil uqad dalning qalqalasi albatta ado etilishi lozim. Fil uqada fil uqada oxirgi oyat va min sharri hasidin mana shu joyda ham ha sidin deb aytish ko'p uchraydi. Ha sidin sinning kasrasi chala. Hasidin hasidin sanning sinning kasrasini to'liq talaffuz etish kerak. Shoshmasdan aytish kerak. Hasidin. Endi omma odamlarda bor hasidin deb aytish. Bu xatoligi tabiiy. Buni ko'p bora ta'kidladik. Bunga o'xshash xatolarni. Hasidin idza hasad. Idza hasad. Mana shu ikkala hani bir xil aytish kerak. Masalan, biz birida ko'p odam birida hani aytsa, ikkinchisida ayta olmay qoladi. Buning davosi mashq. Mashg'ulot bilan ikkalasini ham bir xil halqum o'rtasidan talaffuz etishni o'zlashtirmoq lozim. Demak, bu surada siz azizlarga mana shu surada sodir bo'lishi mumkin bo'lgan deb bilgan xatolar, o'zimiz kuzatgan xatolar mana shulardan iborat. Qolgan yana bunga o'xshash xatolar har kimda har xil sodir bo'lishi mumkin. Ularning oldini olish faqatgina o'rgatilgan suratda, mana shu o'shanga taqlid qilgan holatda mashq qilish bilan tuzatiladi. Endi sura Karimaning ma'nosi bilan qisqacha tanishsak. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rahimli va mehribon Alloh nomi bilan boshlayman. قل أعوذ برب الفلق طن رب سدن پناه سليمان من شر ما خلق او يلتكن نرسلرنين يمالگدن يعني اللهنين özدن özü يلتكن نرسلرنين يمالگدن پناه سليمان ومن شر غاسق إذا وقب كرب كلگن qorong'u kechaning yomonligidan panoh so'rayman. Demak, kechada kunduzda bo'lmagan yomonliklar bo'lish ehtimoli kuchliroq bo'lgani uchun undan alohida panoh so'ralmoqda. Wa min sharrin naffathati fil 'uqad. Tugunlarga dam uruvchilarning yomonligidan panoh so'rayman. وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ حَسَدْ گوینین حَسَدْ قِلْگَنْ حَسَدْچِنِنْ يَمَرْلِگِدَنْ پَنَحْ سُرَيْمَنْ دیب آیت دیب الله سبحانه و تعالی رسول اکرم علیه السلام و او ذات آرقالی امتلرگه امر اتمقته
Ushbu suraning boshidan oxirigacha demak Allohdan panoh so'rash ma'nolari ustuvor bo'lgan va shuning uchun ham bu sura va undan keyingi An-Nas suralari panoh so'rash so'rashdagi eng ulug' oyatlar, kalimalar va agar joiz bo'lsa duolardan hisoblanadi. Men o'tgan gal bir narsani aytib qo'yaman deb o'ylagandim, esimdan chiqib qoldi. Bu safar shuni alohida eslatmoqchiman. Biz sura karimalarning nomlarini o'zbekcha atashda ustozimiz shayx hazratlari rahmatullohi alayh bilan alohida majlis qurib maslahat qilgandik. Majlisimizda tilshunos adiblarimiz ham qatnashgan. Hazrat o'zlari bosh bo'lganlar. Biz suralarning nomlari borasida 2-3 xil yo'sin variantlarini tayyorlab, ana o'sha majlisda muhokama qilganmiz. O'zbek o'quvchilari, o'zbek kitobxonlarga qulaylik bo'lishi uchun suralarning nomlarini o'zbekcha talaffuz qilish fikri ko'pchilikga ma'qul kelgan va mana shuni o'zimiz ham ma'qullaganmiz, chunki bu suralarning nomlari so'zlovchi odam o'zbek zabon kishilar suralarning nomini aytishda qiynalmasligi kerak. Oddiy o'zlarining kundalik ko'nikmalari, til ko'nikmalaridan kelib chiqib so'zlay olishlari kerak degan asosda suralarning nomlari belgilangan edi. Faqat An-Nas surasiga kelganda ayrim mulohazalar bizga u surani istisno qilishga undadi. Agar umumiy qoidaga olib qarasak, Nos surasi deyishimiz kerak edi. Chunki Falaq surasida aliflom tushirib qoldirilib, Falaq surasi deymiz. Ixlos surasi deymiz, al-Ixlos surasi demaymiz hech qachon, Ixlos surasi deymiz. Mana shu tutumni ushlab kelamizda, lekin Nos An-Nas surasiga kelganda istisno qilishga to'g'ri keldi. Nega desa, tilimizdagi ayrim so'zlarning xususiyatidan kelib chiqib. Agar Nos surasi desek, bu g'aliz. Endi agar alifsiz aytsak, unda u ham xato hisoblanadi. Shuning uchun faqat mana shu surada istisno ravishda aliflomni saqlab va arabcha talaffuz qilib An-Nas surasi deb atashni ma'qul ko'rilgan va hozircha mana shu fikr bizga demak ma'qul kelib turibdi. Boshqa yo'sin agar hamma suralarni arabcha talaffuz qilamiz desek, odamlarga mashaqqat bo'lib qoladi. O'zbeklar masalan aynan o'zimiz ham suhbat asnosida bunga qiynalishimiz mumkin. Ayniqsa arab tiliga begona bo'lgan kishilarga arabcha talaffuzni tavsiya qilish og'irlik qiladi. Bu esa suralarni, Qur'on Karim nomlarini eslashni, ularni zikr qilishni qiyinlashtiradi va bu Qur'onni bizdan uzoqlashishiga sabab bo'ladi. Shuni oldini olish uchun biz sura karimalarning nomlarini o'zbekcha talaffuzga moslash fikrini olg'a surganmiz va Hazrat Alloh rahmatiga olsin, Hazrat mana shu fikrni ma'qullaganlar, shuni qo'llaganlar. Faqat mana shu An-Nas surasiga kelganda arabcha talaffuz bilan bu suraning nomini iste'mol qilishni ma'qul topilgan. Sizlarga ham mana shuni tavsiya qilmoqchiman. Endi sura karimaning ma'nolari bilan tanishgan bo'ldik. Demak, suraning butun tilovatini qilib bugungi darsimizga yakun yasaymiz. Falaq surasi haqidagi Falaq surasining fazilatlari haqidagi hadislar o'tgan galda o'tdi. An-Nas surasining fazilati bilan birgalikda. Shuning uchun bu suraning fazilatlari haqida agar so'zlamoqchi bo'lsak, o'sha hadislarni takrorlashimizga to'g'ri keladi. Shu bois endi demak fazilatlar haqida o'tgan galgi suhbatni takroran tinglash bilan ushbu suraning fazilatlarini esga olib, qaytadan takrorlab olishni tavsiya qilamiz va demak Sura-i Karimani uyga vazifa sifatida to'liq o'qib tilovat qilamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu bi rabbi
bil falaq. Min şerri ma halaq. وَمِن شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ النَّفَّاثَاتِ فِي الْعُقَدِ وَمِن شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ Sadakallahul azim. Demek bu sure-i kerime kelyusi dersimizgacha vazifa hisoblanadi. Muhtaram o'rganuvchilarimiz har galgi surani o'z vaqtida o'qib yodlab, boshqani qilib borsalar maqsadga muvofiq bo'ladi. Kech qolib guruhga qo'shilgan kishilar ham biroz ildamroq harakat qilsalar yetib olishlari mumkin. Lekin noumid bo'lmaslik kerak. Bu darsimizni kanalga alohida qilib zapsini ham yozma ravishda qaytlab ham borilyapti. Ketma-ket, demak, ta'limni olib borilsa ham inshaalloh bu ham o'z o'rnida yo'qdan ko'ra albatta yaxshi hisoblanadi. Eng afzali birga-birga ta'limda borsak inshaalloh juda yaxshi muvaffaqiyatlarga erishishimizni Alloh o'zi nasib qiladi. Parvardigor olam hammalarimizga o'zi madadkor bo'lsin. Men suhbat oxirida uzrimni izhor qilmoqchiman, biroz tumov g'olibligi bor. O'shuning uchun biroz tomoqda, demak, shikastlik ham bor. Buni to'g'ri tushunasizlar. Alloh o'zi hammamizga muvaffaqiyat, shifo bersin. Kelgusi darsimiz inshaalloh payshanba kuni, qaysi kuni bo'lar ekan? 7-chi bo'lar ekan, 7-chi dekabr kuni inshaalloh yana soat mana shu kechki soat 8 da kelgusi darsimizni o'tkazamiz. Ixlos surasini o'rganamiz va Rasul akram alayhisalatu vasallamning qiroatlari borasidagi suhbatimizni davom ettiramiz. E'tiborlaringiz uchun tashakkur. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.